Demak, hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan SMM sohasida o'z yo'lini tanlash mavzusida gaplashamiz. Va bugungi dars sizlar uchun shunday muhimki, balki bugun siz bu darsga shunday bir ishtiyoq bilan yondashing, balki bu sizning kelajagingizni o'zgartirishga bir sababchi bo'lib qoladi. Shu sababdan endi bugungi darsimizga boshlaymiz. Bugungi darslikda siz SMM sohasida o'z yo'lingizni qanday tanlaysiz va bu sohaga nega kirgansiz va qanday sizga plyuslari bor? Shu haqida gaplashamiz. Kasb boshlash va SMM sohasida martaba oshirish. Siz oldindan yaxshi bilim olib, nafaqat boshqalarga, balki o'zingiz, ishlaringiz yoki biznesingiz uchun ishlashingiz mumkin. Kasb boshlashdan oldin siz oldingizga maqsad qo'yishingiz kerak va unga harakat qilishingiz kerak. Balki shart, kerak emas, balki shart. Maqsadni qo'yishda ko'p gapirmayman, lekin sizlarga bir katta maslahat berib o'taman. Asosiy maqsad pul bo'lmasin. Maqsadni shunday qo'yingki, shu maqsadingizga erishganingizda siz pulga muhtoj bo'lmang. Siz shunda o'zingizga bir oliy maqsadingizga erishasiz va asosiy maqsadni pul qilmaysiz. Asosiy maqsadni pul qilsangiz, sizni qo'lingizga birdaniga pul kelmasa, siz tushkunlikka tushib boshlaysiz. Shunda sizning ishingiz o'xshamaydi. Misol uchun men O'zbekistonda Facebook tarafdan ofitsial tasdiqlangan birinchi target mutaxassisi bo'lish. Men niyatni shunda qo'yganman, maqsadni shunday qo'yganman. Shunda men mijoz qidirib yoki o'zimni reklama qilishim shart emas. Mijozlar o'zlari meni qidirib kelishadi. Nimaga deb o'ylaysiz? Chunki men ishim zo'r, men Facebook tarafidan tasdiqlangan bir dona kishiman, balki uchdan biriman va odamlar menga ishonadi. Chunki men qo'limda tasdiqlangan sertifikatim bor. Endi qo'shamiz mana formula. Mijoz plus mani xizmatlarim barobar pul. O'ylaymanki, siz mani to'g'ri tushundingiz. SMM mutaxassisi qancha pul topadi? O'zbekiston bozorida 400 mingdan ortiq bizneslar bor. Va ularning 60% ijtimoiy tarmoqdan to'g'ri foydalanishni bilishmaydi. Lekin mahsulotini Instagramga qo'yib joylashtirsa, uni yaxshi sotsa bo'ladi, lekin ular prosta bilishmaydi, ya'ni foydalanishmaydi, buni befoyda deb o'ylashadi. Ular uchun hali ham telefon, televizordagi va tashqi reklamalar hali ham zo'r deb o'ylashadi. Respublikamizning o'zida 50 mingdan ortiq aktiv bizneslar bor va ular SMM mutaxassisining xizmatiga $300 $12,000 pul to'lashga tayyor. Endi $300 yoki $12,000 ikkalasidan qaysi birini tanlaysiz? Endi bu o'zingizning harakatingizga va o'zingizning bilimingizga bog'liq. Men yaxshi harakat qilganim uchun menda katta zavodni ish tushgan. Nafaqat ularning SMM'ini, balki ularning ichki sistemasini qayta sistemalashtirishdan iborat bo'lgan, ya'ni firmaning ichidagi misol uchun xodimlarni tarbiyalash, xodimlarga bo'lgan trening, agentlarni tayyorgarlik qilish va o'sha yerda zavod ichidagi direktorni tayyorlash, qanaqadir ichidagi firmani tashqi ko'rinishi, tashqi reklamaga, televizordagi reklamaga, nafaqat ijtimoiy tarmoqdagi reklama, balki butun zavodni hamma ishini olganimiz uchun, balki men eng qimmat olgan proyektim bu $12,000 ISCO deb nomlangan proyekt, yaqinda Instagramda ko'rasizlar, men hammasini e'lon qilaman va hammasi haqiqatligiga ishonasizlar. Men o'zimni SMM mutaxassisman deb o'tirmaganman, balki boshqa yo'nalishlarda ham qiziqib ko'rganman va ulardan o'zimga kerakli bo'lgan yo'nalishlarni o'rganganman va menda shu bilimlarim yordam bermoqda. Shu orqali men yaxshigina daromad qilmoqdaman va mening o'zimni komandam bor. Agar siz esa army kursini yakunlagandan so'ng amaliyotga ham 1-2 oy ajratsangiz, siz oldinda kam xatolar qilasiz. Chunki SMM kursini o'rganayotgan davomida proyekt olsa, misol uchun, odam chalg'ib ketadi, asosiy maqsad pulga qarab ketib qoladi. O'shaning uchun shoshmanglar bu narsaga, iltimos qilib qolaman. Yaxshi bilim olib, bor kuchingiz bilan harakat qilib, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz tog'larni talqon qilishga yetsa, sizni o'z jamoamizga qabul qilamiz. Ortga chekinmaslik. SMM mutaxassisi yomon mashinik degan gaplarni eshitasiz, balki yo'q emas, eshitmaysiz. SMM mutaxassisi zo'r degan gaplarni ham eshitasiz va SMM mutaxassisi mashinik, qanaqa ish qilib yuribsan degan gaplarni eshitasiz. Men anig'ini aytaman, chunki o'zimga juda ham ko'p udarlar kelgan.
Şunda siz vahimaga tushmasdan atrofdagilarni gapiga kirib, ortga chekinmasligini so'rab qolardim. Chunki siz oldinda katta narsa kutayotgan bo'lishi mumkin, siz kimdirlarning gapiga kirib, bu yo'nalishdan qaytsangiz bu juda katta xato. Oldinda tadbirkorlar bilan ishlayotganda siz kamsitilishingizni oldini olish uchun SMM sohasini o'rganishingiz kerak. Yaxshi mukammal o'rgansangiz, o'zingiz sohada professional bo'lsangiz, sizni hech kim kamsitolmaydi, siz hech kimdan gap eshitmaysiz. Shuni ham bilinglar. Sizchun men kim meni kamsitadi? Men yo'l qo'ymayman bu narsaga. Seriyoz, men o'zimni huquqlarimni, o'zimanlarimni nima deydi, himoya qila olaman. SMM sohasida ham, davlat taraflama ham, diniy taraflama ham, hamma taraflama. Siz ham oldinda shu narsaga qat'iyatli bo'ling. Tadbirkorlar bilan ishlayotganda siz hamma xizmatlarini zo'r qilib bersangiz, shunda ham natija bo'lmasa, unda bunga uning biznesining ichki muhiti biznesini yaxshi natijaga olib chiqishga to'sqinlik qilayotgan bo'ladi. Ya'ni siz tashqi tarafdan hammasini zo'r qilib beryapsiz, lekin uni ichki biznesida problema muammolari bor. Lekin u hamma aybi sizga to'nkayapti. Nohaqlik. Shundagina siz o'zingizni himoya qilishingiz kerak. Hozir men sizlarga ozgina kulgili bo'lsa ham ko'rsataman. Balki bularga kimlar kiradi, kim aybdor bo'ladi ichki sistemada yaxshi biznes yurmayotganligiga. Yomon ko'cha tilida gaplashadigan call center operatorlari, ya'ni telefon qilganda, "Alo, ha, eshitaman. Yaxshimisiz?" deb gapiradiganlar. Bu juda yomon, mijozni qochiradi bu narsa. Yaxshi gaplasha bilmaydigan xodimlarni qo'yib qo'ygan bo'lsa. Xomraygan, ichi dardga to'la sotuvchi. To'g'ri, sotuvchi misol tasavvur qiling, siz do'konga kirib kelyapsiz-da, yaxshi narsalarga kirib kelyapsiz, kiyimni narxini so'rayapsiz va klient sizga xomrayib, "Ha, 200 ming olasizmi? Olsangiz kiyib ko'ring." Kiyib ko'rsam bo'ladimi desiz, "Yo, bo'lmaydi. Agar aniq oladigan bo'lsangiz, kiyinsiz." Qanaqa aniqga borasiz? Qanaqa do'kon bo'ldi bu deysiz-da, chiqib ketasiz jahl qilib, to'g'rimi? Ana endi mana shu yomon narsa. Tasavvur qilamiz, siz target beryapsiz, reklama beryapsiz va siz orqangizdan kelgan klient do'konga kelyapti va shu meni ichi dardga to'la xomraygan sotuvchi kutyapti. Klient ketadimi? Va siz topgan klient rezultati bo'lmaydimi? Shundagina tadbirkor siz hamma aybni sizdan qidiradi. Shundagina siz o'zingizni huquqingizni himoya qilishni biling. Mana shu biznesning ichki muhitini ham, ya'ni sistemasini o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi, analiz qilish kerak bo'ladi. Va yana kim aybdor? Instagram direktda muomlasi yo'q odamlar gaplashsa. Ya'ni odam gaplashayotganda o'sha mulohaza o'zini qonunlari ham bor, ya'ni gaplashayotganda klient qanaqa o'ziga tortib olish. Buni oldinda sotuv modelida o'rganamiz. Ya'ni mana shu direktda gaplashib bilmaydigan odam bo'lsa, lekin siz mana bitta 10 ta, 15 ta zayevkalar yig'ib bersangiz, bir kunda hech qanaqa 15 tadan bittasi sotuv bo'ladi. Oldim deganda yoki bitta ham sotuv bo'lmaydi. Mijoz bilan ish olib borayotganda o'zingizning huquqingizni biling. Bo'lmasa yemagan somsangizga pul to'lashingizga to'g'ri keladi. Mana o'quvchilarim har biri o'z huquqlarini va o'rnini bilishlari shart. O'ktam Jobbirovning o'quvchilari kimlagadir kamsitilishiga yo'l qo'ymayman. Faqat o'quvchilarim yozuvchi bo'lmasa bo'ldi. Kitob. Sizlarni oldinda, ya'ni darslikni pastida kitob kutyapti. Ya'ni pastda ko'rsanglar kitob bor. U kitobda 2021 yilda 8 ta eng trend bo'lgan sohalar bor. O'sha sohalarni o'qib chiqing, ya'ni yo'nalishlar, kasblar bor va kasb 8 tadan bittasini tanlang va o'shanga qarab harakat qiling. Boshqa narsalarga chalg'imang. 2 ta kasb tanlamang. Bitta kasbni mukammal o'rganib, yaxshi o'rgangandan so'ng, mana shu sohada yaxshi daromad qilgandan so'ng, keyingi ikkinchi kasbga o'tsangiz bo'ladi. Yaqinda bir juda ham zo'r katta yengillik bo'ladi. Mana Instagramni kuzatsangiz, ya'ni men bir boshqa sohaga kiryapman. Men boshqa sohaga kirsam, men ko'tarilsam, rivojlansam, sizlar meni o'quvchimsizlar, sizlarga ham katta plus bo'ladi. SMMning ichida 8 ta soha deb nomlangan PDF kitobimizni darslikni pastida qoldiraman. Erinmasdan o'qib chiqing, diqqat bilan o'qib chiqing va siz qaysi yo'lda ketishingizni aniqlab oling. Men sizlarga ishonaman, tanlovda adashmang. Qayerda marja yuqori bo'lsa, o'sha yerga ketib qolmang. Ya'ni kitob ichida aytilgan kim qancha pul topishi, qaysi birda ko'p pul, qaysi birdadir kamroq pul bo'lsa, kamroq hamma ko'p pul topadigan joyga ketib qolmanglar. Chunki ba'zi misol uchun bir qo'pol bo'lsa ham aytaman, SMM shik oyligi kam eng kamida $500 bo'lsa, mayli 3 ta proyekt 150 200 dollardan olgan bo'lsa ham kamida $600 topadi. Endi doktorlarning oyligi 2.5 million bo'lsa. Endi shu sizni tasavvur qiling, ota-onangizni mazasi qochib qolganda, ota-onangizni mazasini ko'rib beradigan yoki operatsiya qiladigan doktorda, shu doktor ham SMM shik bo'lib ketsa,
juda qattiq alam qiladigan narsa bo'ladi, to'g'rimi? Shuning uchun siz ham o'zingiz ichingiz etgan sohani tanlang. Ya'ni qayerda marja yuqori bo'lsa o'sha yerga qarab ketib qolmang. Ustozimiz Muhammad Ali Ishonqulov aytganlaridek, ya'ni menga juda ham katta maslahat berganlar. Ya'ni men ham oldinda juda katta sohalarim bor, u sohalarga kirib ketsam katta pul topishim aniq, lekin u sohani ham o'zining egalari bor-da, u sohada ham rivojlanayotgan odamlar bor. Ularga ham qolsin qanaqadir darajada non. Shu sababdan gapimdan ya'ni xulosa olish o'zingizlarning qo'lingizda. Hammaga rahmat, siz bugun o'zingiz uchun bir sohani tanlab, hayotda hayotga bir katta qadam tashlaysiz. Endi uyga vazifamiz. Birinchisi, maqsad pul bo'lmasa, boshqa nimani maqsad qilib qo'yish mumkin? Juda ham murakkab savol, shu savolga javob berasiz, ya'ni bir qator, ikki qator emas, balki uzoq javob bersa ham bo'ladi. Sizning sohasida kamida 3 ta maqsadingiz, 20 ta, 30 ta ham yozib qo'ysa bo'ladi. Shaxsan o'zim tekshiraman. Hamma uyga vazifalarim. Sizning sohasida qancha pul topsangiz, siz uchun yetarli va qancha mijoz bilan ishlamoqchisiz? Shularni yozib o'ting. Hozir siz yurizmoqchi bo'lgan yoki birinchi olmoqchi bo'lgan biznesni turini qanday bo'lishini xohlaysiz? Qanaqa biznesni prodvijeniya qilishni xohlaysiz? Qiz bolada boshqacha, o'g'il bolada boshqacha, o'g'il bolada ham solcha hammani o'zining yo'nalishi bor. Mana shu yo'nalish bersangiz, men buzib tashlayman deydi. Shuning uchun bitta yo'nalish tanlanglar va o'sha yo'nalish bo'yicha mana shu 4-chi vazifaga javob beringlar. Hammaga rahmat, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. O'ylaymanki, siz bugun katta hayotga bir qadam bosasiz va O'ktam Jobirov ustozingizlar sizlar bilan. Hammangizga rahmat. Va bir narsani iltimos qilib qolardimki, mana shu darsingizni gapiraman va shuni o'rtarog'iga qo'yib, ekran zapis qilasizlarmi, screenshot qilasizlarmi, o'zingizlarning Instagram tarmoqlariga joylanglar. Shuni sal iltimos qilib qolaman, balki ko'pchilik o'quvchilar, ya'ni kursimizning narxini arzon qilganmiz, balki yaqin orada Xudo xolisa bir katta yangiligim bor, O'zbekistonda bir katta nom qoldiraman. ISN sohasi bo'yicha juda ham katta bir savob ish qilamiz. Shu sababdan hammanglar istoriya joylanglar va ulashinglar, ko'proq o'quvchi yig'ilik va O'zbekistonda bir o'zimizning ortimizdan katta nom qoldiringlar. Bu narsaga siz ham o'z hissangizni qo'shsangiz, men juda ham xursand bo'laman. Hammanglarga rahmat, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.